Assalomu alaykum barchaga. Xudo xohlasa, Optom markazidan inshaalloh доставка jarayonlari. Optom markazining barcha mahsulotlarni O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz. Biz mahsulotlarimizga ishonganimiz sababli o'z yonimizdagi qo'shnilarimizgacha, ya'ni hamsoyalarga ham sota olamiz. Bemalol pastdagi nomerga telefon qilishingiz mumkin. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar viloyat markazimi, viloyat chekkasidami manzilingizgacha bepulga tekinga yetkazib beramiz. Agar siz musofirchilikda bo'lsangiz, pastdagi nomerda Telegram bor. Telegramda yozsalang barcha mahsulotlarimizni narxlar bilan tashlab beramiz. O'zingizga ma'qul narxdagini buyurtma berishingiz mumkin. Bu videomizga bitta like bosib, obuna bo'lib qo'yaverasiz. Xudo xohlasa yaxshi kunda, yaxshi soatda inshaalloh manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz. Bizda taxta skameykalarimiz bor, uzunligi 2 metr, gruntovka laklargacha sepganmiz, narxi 2 300 000 so'm. O'zbekistonning qayerdan bo'lishingizdan qat'iy nazar manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz. Aynan Optom markazi mijozlari uchun gulli va gulsizni ham narxini bir xil qilib beramiz va bemalol 2ta 3ta avlodga yetadigan darajada o'ta baquvvat. Lola stol stullarimiz, kreslo va hammasi narxi bir xil. Lolalarimizni bukilgan joyini ham ko'rib turibsizlar. Xudo xohlasa sindirmasdan bukkanmiz, ya'ni orqaga suyanganingizda sinib ketmaydi. Bemalol 500-600 kiloni ham ko'rdim demay ko'taraveradi. Xohlagan fasoningizni tanlab, istaganingizni yasab beramiz. Mana ranglarni ham ko'rib turibsiz, seri va tilla rang. Hammasini shu lola fason bo'lsa bo'ldi. O'sha bukilgan joyini zavodskiy apparatda to'g'ri qilib sindirmasdan bukkanmiz. Bu mijozlarimizga qulaylik, ya'ni sifat darajasini anchagina oshirib berganmiz xudo xohlasa. Narxlari 850 dan boshlanadi. Rotan stol stullarimiz oynalari kalyonniy bo'ladi, ko'rib turibsiz xudo xohlasa. Va vakuumlarigacha bor. Vakuum oynani o'ngga, chapga, tepa pastga surilib ketmasligi uchun xohlagan rangingizdan tanlaysiz. Narxlari 2 400 000 dan boshlanadi. To'liqroq ma'lumot olishlik uchun pastdagi nomerda Telegram bor. Telegramda yozsang barcha mahsulotlarimiz narxi bilan tashlab beramiz yoki telefon qilishingiz ham mumkin. Mana vakuumlarni ham ko'rib turibsizlar. Hammasida inshaalloh vakuumlari bor. Yetkazib berish esa O'zbekistonning istalgan joyingizga, viloyat markazidami, viloyat chekkasidami, manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz. Xudo xohlasa bemalol telefon qilaverasiz. O'tiradigan stullarimizni ko'rib turibsiz. Buni karkas qismi, ya'ni temirlariga polni kraska sepganmiz. Sababi ertaga siz yozdami, boshqa paytdami karcher bilan yoki suv bilan yuvsangiz zangi chiqmaydi. Ko'pchilik kraska sepmaydi. Bizanikida kraska sepilgan, shuning uchun 100% zangi chiqmaydi. Va o'tiradigan stullarimiz tagida kres bor, ko'rib turibsiz, bu kres. Rezina ko'pchilik qo'ymaydi. Rezina o'ziga o'tirganingizda rezina osilib ketadi. Bizda esa mana bu kres ushlab qoladi. Ya'ni yukingizni pastga rezinaga tushirmaydida, rezina osilib ketmaydi. 100% biz garantiya beramiz. Konteyner temirlardan har xil mahsulotlarimiz, o'chog'i deysizmi, o'choqlar narxi 150 ming so'mdan boshlanadi. Lodka, qayiq, ko'llar uchun 1,5 million so'mdan boshlanadi. Bu mahsulotlarimizni ham dastavkasi manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib beramiz. Aravalarimiz ham bor, bitta balonli, ikkita balonli, katta balon, kichkina balon, molga qo'yga oxir, karita, teri tidish, barcha mahsulotlarimizni manzilingizgacha bepul tekinga yetkazib, bunday qulaylik faqatgina Optom markazida. Bemalol pastda ko'rsatilgan nomerga telefon qilib, Telegramdan ham yozishingiz mumkin.